Assalomu alaykum, Akuka kanalining barcha obunachilari, barchalarga yaxshi kayfiyat va omad tilagan holda yana sizlar bilan biz Akuka komandasi bo'ldik. Bilasizlar, biz hozirda yutuqlarni o'z egalariga topshirib, ularni xursandchiligiga albatta ozgina xursandchilik qo'shayotganimizdan juda ham xursand bo'lib va 62 tur glavniy prizlarimiz ko'rib turibsizlar. Shunday chiroyli avtomashina bugun Xorazm viloyatiga nasib qilgan ekan. Ular hozir bizni Andijon shahrimizga yetib keldi va ular bilan tanishib, yutuqlarini o'z qo'llariga beramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Yutuqlar klubi bo'lsin akajon. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisizlar? Xo'p, Xorazmda qayerdansiz aka? Xorazmda Bog'ot tumani Qulonqoraboq qishlog'idanman. Aha. O'yinimizda kim ishtirok etgan? O'zim ishtirok etdim. O'zingiz ishtirok etganmisiz? Aha. Hozir kecha Farg'onaga qo'ndim, Irkutskdan keldim. To'g'ri avtomashinangizni olish uchun bu yerga keldingiz. Aha. Uyingizdagilarda xabari bormi? Ha, mana shu bu yoq akamiz bo'ladi, bular ikkisi ukamiz bo'ladi. Aha. 62 turda o'ynagandim. O'zi oldindan o'ynab yurardim. Shu birinchi marta aka o'yinni boshlaganda 5 ta qap deb qo'ydi-ku. O'shandan beri o'ynadim. Eski obunachilarimizdan mana o'shandan beri o'ynadim. Kaptivalar chiqqanda xato skuter chiqsin deb niyat qilgan. Albatta skuterlar ham qo'yganmiz. Omadimiz keldi. Mana glavni prizni yutdik. Kutmagandik. To'g'risam Irkutskda soat 2 edi, kechki payt. Telefon bo'lib qoldi to'satdan. Nima deymiz? Qolgan obunachilarga ham tilagimiz shu yutsin, o'ynasinlar, ishonchli o'yin. Mana 3-4 yildan beri o'ynayapman. Bir marotaba 10,000 rubl yutgandim. Xudoy taolo berdi mana katta prizlardan. O'ynanglar, yutasizlar. Xo'p, akajon, nechta bilet olgansiz bu turga? 2 bilet olgandim. Bitta nomerim 807 edi, bittasi 1181 edi. 1181 nomer. Omadingiz kelib, shunday chiroyli avtomashinani qo'lga kiritdingiz. Avvalambor yutuqlar bilan tabriklayman. Akuka komandasi ham tabriklaydi sizni. Barcha obunachilar mana ko'rib turibdi, tilaklarni bildirdingiz. Akajon, avtomashinamiz yoqdimi? Ha, yoqdi, nima deymiz? Bu hamdan mana orzusi. Albatta. Shunday chiroyli inomarka 62 tur glavniy prizlarimiz Xorazm viloyatiga nasib qilgan ekan. Akamiz bizni 3 yil mobaynida o'yinimizda kuzatib kelgan va ishtirok etgan, bilet olib kelgan va omadi kelib shunday chiroyli avtomashinani qo'lga kiritdi. Akajon, tabriklayman. Avtomashinani kalitlari qulluq bo'lsin, yaxshi kuningizga nasib qilsin. Endi akajon, sizda qanday taassurotlar bo'ldi bizni o'yinimizga nisbatan? Mana birga kelibsizlar, gaplashib kelgandirsizlar. Gaplashib keldik, mana ukamiz Irkutskda ishlaydi. Telefon bo'lib qoldi, aka dedi, mashina chiqib qoldi YouTube'dan. Akuka kanaldan bilet olib o'ynayotgan edi. Biz ham quvonchiga sherik bo'lib keldik. To'g'ridan to'g'ri Farg'onaga qo'ndi. Biz Xorazmdagi Farg'onadan berga olib ketib turibmiz. Billalashib keldik. Albatta. Tabriklayman yutuqlar bilan. Sog'-salomat yaxshi yetib olinglar akajon. Doimo yaxshi kunlarga, to'ylarga, shu chaqaloqlarni olib chiqishlikka nasib qilib, maza qilib yaxshilik kuninglarga haydab yuringlar. Endi bitta Xorazmga borib, katta oshni qilib, maza qilib xursandchilikni davom ettirasizlar. Rahmat. Birinchi emas bu Xorazmga chiqib. Albatta, Xorazmga juda ham ko'p avtomashina topshiryapmiz. Mana shu turda men o'ynagan turda bizning yana bitta Bog'ot tumanining qayerda yana chiqqan o'sha Damas mashinasi chiqqan. Shu hamma tabriklaymiz. Keyingi bo'lajak o'yinlarda ham hammaga omad tilaymiz. Yusinlar, qolgan obunachilarga ham chiqsin shu toshagan pullarga rozi bo'lsin. Nima deymiz? Hammaga omadini bersin. Mayli, sizlarga ham keyingi ishlaringizga ham omad, sog'-salomat yetib olinglar. Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, shunday chiroyli avtomashina 62 tur glavniy prizlarimiz Xorazmga nasib qilgan ekan. Biz kalitlarini berdik va keyingi avtomashinalarni ham topshirishni boshlaymiz. Keyingi avtomashinalar ham o'z egalarini kutmoqda. Kimda kim bizni o'yinimizda ishtirok etmoqchi bo'lsa, iltimos original kanalimizga obuna bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Albatta, oila byudjetiga o'zingizlarga zarar keltirmang holatda yutuqlar klubi bo'lsin deymiz. Sizlar bilan Akuka komandasi bo'ldi. Barchaga omad. Eng omadli aka-xonlarim, qadri bukilmas uka-xonlarim.
Joningiz toshdan bo'lsin qadrdonlarim. Musofirda yurgan jon jigarlarim. Ey aka uka aka uka siz bilan birga doimo quvonchlar olib kelar sizga. Aka uka aka uka siz bilan birga xonadoningiz quvonchi. Boshlaga yo'q hamdan o'nang bittasini. Qullo olsin aka bosh. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga aziz obunachilar. Sizlar bilan men Abdurasul Akuka Rozg'ish kanali admini bo'laman. Akalar, 3 yildan beri faoliyatimiz olib boryapmiz va 3000 ga yaqin avtomobillarni o'z egalariga topshirdik. Buni eshitgan, ko'rgan, musofir yurgan Akuka opa singillarimiz o'yinda ishtirok etishni xohlashyapti. Afsuski, bilmasdan bizning nomimizdan ochilgan soxta kanallarga ko'pchiligingiz aldanib qolyapsizlar. Shuning uchun iltimos qilardim, shu ko'rib turgan videolarni podpisatsiya degan joyini bosib turib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, shu YouTube kanalimizdan biz finallarda amalga oshiramiz va berilgan sovg'alarni aynan shu kanaldan ko'rib borasizlar mashina topshirish jarayonlarini. Endi esa akalar, biz faqatgina startni Telegramdan beramiz. E'tibor beringlar, faqatgina Telegram kanalimizdan beramiz va bizning nomimizdan ochilgan juda ko'p soxta Telegram kanallar bor. Aldanib qolmanglar. Xo'sh, Telegramda originalni topish uchun akalar, aynan shu ko'rib turgan videoni kommentariyasiga tushib turib, birinchi turgan silkani ustiga bosasizlar va Telegramimizga obuna bo'lasizlar. Yana bir yo'li, yozinglar shu nomer 8977 448 06 98. Shu nomerda akalar sahrayin qilinglar. Bu avtoatvetchik akalar, WhatsAppdan avtoatvetchik. Bunda odam o'tirmaydi. Sizlar prosta salom deb yozinglar. Sizlarga Akuka kanaliga xush kelibsizlar deb turib silka tashlaydi. Bo'ldi, Telegramga obuna bo'ldinglarmi? O'sha bu WhatsApp nomerni unutinglar sizlar. Faqatgina Telegramdan bizni kuzatib borasizlar. Qaysi WhatsApp, qaysi kartalarga pul tashlash kerak? Chunki biz start bergan mahal yangi karta qo'yiladi va 1 soat 1 yarim soatda bizda o'sha bilet tugaydi, stop deyiladi. Undan keyin o'sha bilasizlarki, bilet tugadi, 3 kundan keyin yangi o'yinga start beriladi. Akalar, iltimos Telegramga hozirroq obuna bo'linglar.